Mana bundoq. Keling endi, iltimos, mani kechiring, endi yaxshi yashaylik. Qani endi shu gaplaringni agarda bo'lganida qani haqimda? O'zing yanada o'ylab ko'rgin, ming bora bo'larmidi shu darajada xunuk o'rtamizdagi bu oqibat? Ayt. Kimdir kasofat? Bilmayman, bilganlarim. Qani nafosat bir-birimizga Hozir kelib qolsinlar. nisbatan Aka, yashaylik, endi faqatgina nafrat. Bo'ldi, yetar, ortig'ini gapirmadim, qisqasini aytganda, jonim, sanga ming rahmat. Zaboni Ayting endi berini. Go'zal visol, bevafo dillarga do holatlar beparvo ko'zlarda yo'qoldi ma'no, yo'q ma'no, yo'q ma'no. Voy, yomon katta ko'rsatyapti. Pul ya, sig'mayapsizlar kameraga. Olamiz, bilmayman, bu плотный bilan bo'lyapti bu тренировка. Xonamiz ro'zor, jonim, mani sig'mayapman axir o'zimga xonadaman. Yanada holati Aytmaysizmi siz ham, zay bola? Yuribsanmi ish qilib, azizim, nadomati solib qalbimga. Qani endi sani o'shanda uchratmaganimda hozirda hamma narsa bo'larmidi o'zgacha? Yana xudo biladi, balki bo'lardi battar. Bu dunyoning hamma yo'llarida to'la xavf xatar. Mayli, iltimos, mani manga vafodormisan degan savolimga faqat rost javob ber. O'zim ham bilardim, peshin endi. Gapir endi, mani qaysi kamchiligim uchun qilding hamma tomonlama yer? Hamma xatolaringni kechirar edim-ku, ammo bunisini kechirmasman zinhor. Ammo go'zal visol, bevafo dillarga do holatlar mahzun, beparvo ko'zlarda yo'qoldi ma'no, yo'q ma'no. Yaxshi aytar ekansiz. Yo'q ma'no. Молодец. Братан, давай концерт устроим Давай, здесь. давай, блин. Вот, смотри. До конца. Делай. Darba bidir haliyam hozir nima kamchiligim bormi? Xiyonat qilishdan oldin xudo bergan kallani ishlatish kerak emasmidi? Asabimga tegma, hozir san bilan gaplashishga sen umuman holim yo'q. Yuragimda o'q, man endi telbami? Butun borlig'imni, yana hamma narsalarimni, nomimni unutganman. Sani esa qalbimdan o'chirib tashlaganman. Ket, yo'qol endi, ko'zimga ko'rinma. Bilaman sen zo'r seni, man kimman? Bilmadim qadrini. Telefoningdagi xatlaringni o'qiganimda ado bo'ldi voydod. Bilasanmi shuni? Bularni kimga yozdik? Maqsadingga yetishdingmi? Oxir oqibatda bir narsani tushunish ham qiyin bo'ldi. Qolmadi ma'no. Nima bu? Qasdmi yo xato? Qasdmi yo xato? Man qarayim, bilasan, bunaqa qilyapsan, manga nima bunaqa qarayapsan? Ha, urushmalaring. Klip yaxshi chiqsin, всё. Ya urushmalaring, urushmalaring. Burningizni qo'ying bu yoqqa. Tamam, assalom. Shohruxbek.